Amakim bilan kelinimni duosini olaman degan akalarim, qattasizlar. Videoni boshlang, bitta like qo'yinglar. Sizlar bor bitta moshni ko'rsataman hozir. Ana ketdi. I proud like a rock star, look like a movie star, play like an all star. Baby I'm a superstar. Bizda hozir obnovlyonniy litiy-ionniy batareykali Volkswagen ID.6 Cross Prime pozitsiyasida ketyapmiz. To'liq quvvat bilan avtomobil 580 km masofa bosib o'tadi. Men yana bitta yoqqan joylardan mana bezprovodnoy zaryadka. To'liq yonuvchi LED optikalar, distansionniy upravleniye, radar, parktronik, 360 kamera. Yana bitta 360 kamerasi, slipoy zonani datchiklari, 235/45R21 razmerdagi diskalar. Yana bitta fishkalardan bittasi yuk panorama. Ya'ni panorama qismi ochiladiganligi, qaranglar, mana setka qismiga bitta e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli turadi deb bor. Noodatiy LED optikalar. Zadniy kamera. Bagaj qismida 4ta patronik bor va orqa obvesga bitta baho berasizlar. Juda ham pasaytirilgan va juda ham chiroyli turadi. Mashinani orqasidan kelganingizda ko'rasizlar, juda chiroyli bo'lgan bo'ladi. Bagaj qismiga sayohat qilamiz. Bagajimizda elektroprivodda ochiladi. Bagajda zaryadkamiz mavjud. Hop, bitta pardamizni olib qo'ysak bo'ladi. Bitta 12 voltli zaryadkamiz mavjud. Avtomobil 3 qatorli, 6 o'rindiqli. Bagajimiz elektroprivodda yopiladi. AC va DC portlarimiz. Bu AC port, bu DC port. 5 kulcha bo'y dostup va ochilishiga bitta e'tibor beringlar. Ya'ni buni men bosganim yo'q, o'zida ichida knopkasi bor. Knopkasini o'zini bosganimga eshikni ochib berdi bizaga. Avtomobilning orqa oynalari hammasi zavodskoy tonirovka. O'rindiqlarimizda elektroprivodda o'rindiqlarimizni eslab qolish funksiyasi mavjud. O'rindiqlarimizda Alicantara bilan kuja, qaranglar. Mana o'rtasi orange line o'tgan. Qaranglar, beti Alicantara, chetida perforatsiyali Alicantara va chetida oq rangli kuja ishlatilgan. Lekin bor-u, ani odamga yoqadigan qilingan, ani ikkita uch xil qilib kombo bo'lganda, perforatsiyali, obichni Alicantara i kuja bo'lgan uchunchi juda ham chiroyli bo'lgan. Odamga kayfiyat beryapti, ya'ni emotsiya beryapti bizaga. Yana bitta zo'r funksiyalardan bittasi, rulimizda abagrev bor. Avtomobilda avto parkovka bor. Hop, keyin menga yana bitta yoqqan tomoni, JT kristalli monitor LCD. Ishlashini qaranglar, cho'tki lekin, mana qaranglar. Qotish, botish degandan sonra yo'q, lekin zo'r ekan. Ya, realni haqiqatda bu zo'r funksiya ekan, lekin. Hop, yana nimalar bor? Vau. Chekirgandan nima qilyapman? Xo'sh. Sal tushiramiz. Havo ancha yaxshi bo'lib qoldi. Bor yo'q, Dubayda 40 gradus, qaranglar. Pultimizni qaranglar. Mana akvaprinda bilan bir xil qilib qo'yilgan, knopkalarni daje irogliflari deymizmi? Shunaqasi ham mana narsalar bilan bir xil qilingandek, o'zi qanaqadir pultamchi mashinaning o'ziga yaqin qilib qo'yilgan. O'xshaydi. Hamma detallari o'sha mashinaning o'zidan olingan. Zo'r ekan lekin. Bu ham o'shani sensorga o'xshab ishlab qo'yilgan, lekin knopka. Pulni mashina o'zi pulni hamma joyi black piano ekan-da. Tarpetka qismi kujali, znach betta 5:1 akustika turibdi, qaranglar, betta ham kolonka bor. Ya'ni betta pishalka turibdi, betta kolonka turibdi va eshiklarimizda kolonka joylashtirilgan. Mana. Eshigimizda alohida kolonkasi bor. Haqiqatda yonadigan akvaprint ekan. Yana o'rta qismi yana kuja, mana bu orasida alyuminiy detal o'tkazilgan. Mana bu alyuminni qaranglar, chiroyliligini. Ano soxta narsa emas-da, ya'ni ano sifatli narsa qilib ishlangan. Pastki qismi ham kuja ekan. Eng pastki qismlari plastmassa ekan. Hop, rulimizni yana bitta menga yoqqan tomonini ko'rsataman hozir sizlarga.
rulumuzda to'liq sensordir. Nafaqat rulumuzda, mashinada men pastki knopkali joy ko'rganim yo'q. Hop, hattoki mana mashi qismi ham sensorda ekan. Mana bunisi sensor emas, bunisi bundoq qilib, mana bundoq qilib o'tkaziladi. Hop, bu yo'q o'n tomonga o'tdi. Hop, men bitta hozir mashinaning tormozini bossam, mana udrzhenniye polosy сразу chiqib kelyapti. Hop, rulumuzni boshqarish mumkin. Oldiga, ichiga, tepaga, pastga. Bu ham yaxshi kerakli funksiyalardan bittasi. Hop, menga endi avtomobilni yoqqan joylaridan ruli bo'ldi. Hop, udrzhenniye polosy, radar, kruz kontrol, golosovoy upravleniye, informatsionniy tabloni qaranglar. Juda ham chiroyli. Hop, skorusimizni qaranglar. Vupsh, haqiqatan juda ham noodatiy. Mana mana shu hozir avtomobil skorusga tushdi. Mana endi parkovka. Parkingga oldi. Hop, GT kristalli 12 dyumli monitor, golosovoy upravleniye, bezprovodnoy zaryadka, bitta ikkita PD port. Voy, mana chunchi nimaga endi? Nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar. Nimaga kerak mana mana chunchi? Nima uchun, nima vazifani bajaradi? O'zim o'tirdim. Ya'ni bu nima degani? Men bemalol 2 ta 192 bo'yli odamman, bemalol sig'oydi. Ya'ni men bilan Otabek ketadigan bo'lsa, Otabek oldim orqada o'tiradigan bo'lsam, bemalol sig'amiz. Ya'ni siqilib qolmaydi odam. Uzoq safarlarga bemalol chiqsanglar bo'ladi. Ayniqsa tog'larga chiqib ketishda oshna og'ayni bilan qarang nima deyapti. Orqada 3-chi zona climate kontrolimiz bor. Hop, o'rindiqlarimizda abagrif bor. 2 ta PD portimiz bor. I yana bitta zo'r tomonlardan kapitanskiy kreslo mana barimizda bor o'zimizani. Pauza, stop. Mana bunisi play gazimizni. Ajoyib-a lekin. Yana bitta zo'r fechkasini ko'rsangiz, avtomobilimizda hozir bor yo'g'i 21% batareya qoldi, qaranglar. Monitorlarimiz qizarib ketdi. Ko'rasizlarmi, hammalar qizarib ketgan. Yana bitta eng zo'r joyini ko'rsatayman. Men mazza qildim. Mana buni qaranglar. Men bilgancha qizarib ketar ekan. Avtomobil batareyasi kamayganini bilgan holatda, ya'ni protsenti 25 dan 20 taxminan 22-23 o'shada yonishni boshladi bu narsa. 22 da adashmasam yondi. Qizarib ketdi, qaranglar. Patsvetka hozir o'zgarib qoldi deb o'ylovdim men, lekin unaqa bo'lmapti. Batareya kamayganini bizga ogohlantirib o'tgan ekan. Zo'rmi? Yoqqan bo'lsa bitta like qo'yib yuboramiz.